Assalomu alaykum Murodjonlar. Bugun sizlar bilan Scratch dasturini qanday qilib internetdan ko'chirib olish va kompyuterimizga o'rnatishni ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga kompyuter yoki oddiy uyda domashniy kompyuter, planshet ham bo'ladi va albatta eng kerakligi internet kerak. Albatta internetdan ko'chira olamiz. Buning uchun hop birinchi o'rinda brauzerimizga kirib olamiz. Videoni ostida sizlarga ssilka beriladi. O'sha ssilkani bossangiz ham birdan to'g'ri ochiladi. Ya'ni scratchmeet.edu.net. Mana shu yerga kirsangiz, birdan ko'chirib olish mumkin. Xo'p, demak, ko'chirib olish uchun nima qilamiz? Keyingi qismlarda, demak, Vibrate svoy OS, ya'ni operatsion tizimingizni o'zi birdan tanlaydi yoki Windows yoki Mac. Bizda Windows. Xo'p, Microsoft Store'da ham загрузка bo'ladi yoki birdaniki, ya'ni primary загрузка bilan ko'chirib olsak bo'ladi. Biz primary загрузкаni bosamiz. Hop, bosdik, mana o'zi ko'chirib boshladi. Ko'chirib olguncha. Ya'ni boshqa narsani ko'rib turamiz. Scratch dasturini ikki xil o'rganish mumkin. Offline va online. Hozir biz ko'chirib oladiganimiz bu offline, ya'ni internetsiz ishlaydi. Internet kerak emas. Kimnadir internet yaxshi bo'lsa, onlayn o'rgansa ham bo'ladi. Ya'ni mana bu sastavar degan tugmani bossak, bizga yangi oyna ochib beradi. Hop. Kirdik. Chiqasiz. Aha. Bu, ya'ni Scratch dasturini onlayn internetda ham shug'ullansa bo'ladi. Mana xuddi shunday oddiy offline prolejinedi, lekin offline, ya'ni onlayn ishlaydi internetda. Qanaqa qilib o'rgatilishlari ham bor. Bu narsani hozir ko'rib o'tmaymiz. Biz offline ko'ramiz. Demak, ko'chirib olgan papkamizga kiramiz. Kattaroq qilamiz buni. Mana Scratch Desktop degani bor. Oxirgi versiya 3.10. Ya'ni buni ustiga 2 marta bo'lsak, sonchamizni chap tomonini hozir ustunovka qilamiz. Xo'p, 2 marta bosdik. Bizda ustunovka degan chiqish kerak bo'lishi kerak edi. Aha, mana. Позволяет данный компьютер вас, shunchaki только для меня, nodan bo'lsangiz, ya'ni kimnadir kompyuter ismi bo'ladi, shuna chiqadi. Demak, ustunovkani bosamiz, o'zi birdan ustunovka qilib beradi. Hozir men bosmayman, chunki ustunovka qilganman avval, o'zim atkana bostiramiz. Yoki papkadan topa olmasangiz, plus minusdan ham topsa bo'ladi. Chiqamiz. Plusga kiramiz, Scratch degan papka yaratgan bo'lishi kerak, o'zi. Xo'p, ko'rib o'tamiz. Mana Scratch Desktop. Ustiga sichqonchani chap tomonini bir marta bossangiz, o'zi shuni kiradi. Yoki robot stolda mana shunaqa ikonka yoki prolejini tariqasida chiqqan bo'ladi. Xo'p, bunga kiramiz. Sichqoncha 2 marta bossak, stolda Scratch Desktop degan prolejini ikonkasi chiqadi. Shuni ustiga 2 marta bossak, Scratch dasturimiz ekranimiz. Xo'p, chiqaramiz. Scratch dasturimizni ochib berdi. O'ynamiz kichkinalik qiladi, chunki kattaroq qolamiz bu tugma bilan. Xo'p, endi tanib chiqamiz bir boshdan. Ya'ni Scratch dasturi menyular satri va bo'limlar harakatlantiruvchi, ya'ni bizga kerak bo'ladigan bloklarimizdan va ishchi oynamiz, bu ishchi oyna, bu yerga kod yoziladi va natijamiz, mana bu mushukcha. Mana bu yerda esa, ya'ni harakatga doir sprite qo'shish mumkin, yangi elementlar qo'shish mumkin. Hop, bir boshdan tanishib chiqsak, ya'ni Scratch tugmasini ustiga bossangiz, versiyani ko'rsatadi, ya'ni kimnadir eski, kimnadir yangi. Ya'ni hozir internetni ko'chirib olsangiz, eng so'nggi versiyasini ko'chirib olgan bo'lasiz. Hop, kimdir ruscha, kimdir o'zbekcha tilni tanlash mumkin, ya'ni Scratch dasturi o'zbek tilini ham qo'llab-quvvatlaydi. Buning uchun mana bu yer sharidagi globus ustiga bosamiz, mana bu uchburchak ustiga o'zbekcha degan tilni tanlaymiz, ko'ramiz. Mana hammasi o'zbekcha bo'ldi. Demak, faylda yangi yaratishimiz mumkin, kompyuterga qanaqa qilib saqlab qo'yishlarimiz bor. Demak, o'zgartirish qanaqa rejimda qilishimiz mumkin va bizga eng kerakli narsa yangilar uchun Scratch dasturini endi o'rganganlar uchun tayyor darsliklarimiz bor. Demak, bunga kiramiz. Mana
to'liq o'rgatilgan, ya'ni boshlang'ich tushunchalar berilgan. Bemalol ko'rsak bo'ladi, misol uchun. Mana buni bossak, mana o'zi o'rgatadi, keyingi qismda nima qilishdi. Mana birinchi sprite tanlaymiz. Xohlagan harf, siz bu sizning ismingizdan bo'lishi mumkin, tanlayapti. Tanlab bo'lgandan keyin bunga kod yozamiz. Ya'ni bir boshdan to'liq o'rgatilgan. Buni hozircha kerak emas, chiqaramiz. Hop, keyingi qism kod. Mana hozircha bu yerda 9 ta, buni ko'paytirsak ham bo'ladi. Buni keyingi darsda ko'rib o'tamiz. Mana shu yerda yangi bo'limdan qo'ysak bo'ladi. Hop, ko'rinish, ya'ni spriteimiz, ya'ni mushukchamiz bu yerda sprite deb nomlanadi. Sketchda har bir ishlatadigan mana bu obrazchalarimiz. Hop, ko'rinishda nima qilsak bo'ladi? Buni ikkita xil kostyumi bor, xuddi yuradigan qilib. Ya'ni buni tahrirlasak bo'ladi bu yerda. Bularni ham keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Va buning ovozini mana bu yerda ovozini ham tahrirlasa bo'ladi. Qisqartirish, uzun, yangi ovoz bo'lsa ham bo'ladi. Mana yana hayvonlar juda ham ko'p ovozlar bor. Hozircha ko'ramiz. Kodga qaytamiz. Xo'p, sizlar bilan eng birinchi, ya'ni mushukchani harakatlantirish kodini ko'ramiz. Buning uchun harakatlar bo'limidagi 10 ta qadam yurish mana blogini tanlaymiz. Buni tanlash uchun nima qilamiz? Xo'p, meshkani olib bo'lsak, barmoqcha, ya'ni qo'l shakliga o'tadi. Buni chap tomon bilan bo'lsak, uni ushlab olamiz, mana ushlab oldik va uni ishchi maydonimizga, ya'ni kod yozadigan maydonimizga qo'yib yuboramiz. Mana 10 ta qadam yurish. Xo'p, ustiga meshka bilan bo'lsangiz, o'zi 10 ta qadam yuradi. Qadamlar soni hozircha kichkina. Buni ixtiyoriy qilish mumkin. Mana bu 10 ustiga bo'lsangiz, o'zi o'zgartirish chiqadi. Shunda bitta qilib bossak, ya'ni bir qadam yuradi. Hozircha sezilmaydi. Kattaroq qilamiz. 100. Xo'p, ustiga bossak, ya'ni 100 ta qadam tashlayapti birdaniga. Yuqoriga qo'yamiz. Mana. Har doim endi meshkani bosib o'tirmaymiz. Qachonki buyruq bersak, bu o'zi yursin. Uning uchun hop, keyingi blogimiz bilan tanishamiz, ya'ni hodisalar. Bu, ya'ni bayroqcha bosilganda harakatlanadi. Sinab ko'ramiz. Demak, bayroqchamiz bor, mana boshlash, to'xtatish esa qizil tugmacha. Demak, boshlashni bosamiz. Mana 100 ta qadam o'zi yuradi. Hop, boshlashdi. Faqat bu knopka bilan emas, boshqa knopka bilan ham ko'rsa bo'ladi. Ya'ni bo'sh joy probel bilan bossak ham bo'ladi. Qancha klaviaturamizdan probelni bossak, o'zi avtomatikli yuradi. Oddiy. Buni o'zgartirsa ham bo'ladi. Yuqori ko'rsatkichlar bilan pastki 10 chap ixtiyoriy harflar bilan ham nomlasangiz ham bo'ladi. Ya'ni buni ixtiyoriy tanlash mumkin. Yaxshi. Bugungi darsimiz mana shundan iborat edi. Ko'rishguncha, xayr, bolajonlar.